Ana yo'llarda yol patrul xodimlari nima uchun turadi, bilasizmi? Harakat xavfsizligini ta'minlash. Endi siz mana shunday yo'llar belgilanmagan joyda kesib o'tishingiz, o'zingiz va o'zgalar hayotini xavf qo'yishingiz. Hoz ko'rinsa mashina o'tib ketishi mumkin edi. Sizga xavfsizlik biz uchun muhim. Men sizga o'tmang, bu yerda mumkin emas deb falon baribir o'tdim. Yo'q, men qo'rqqan, mana yerda mashina kelib qoldi degan. Ha, yashang, mashina ko'rdingizmi qanday? Yo'q, mashina nari. Ukangizni o'zingizni hayotingizni xavfga qo'yib yo'lni o'rtasida to'xtab turibsiz, ko'ryapsizmi? Moshinani ko'rib tirbandligini ham ko'ryapsizmi? Ikkita moshin tiqilib qolsa urib ketadiku sizni. Yaxshimi? Ukangizni hayotini xavfga qo'yishingiz yaxshimi? Yo'l qoidasiga amal qiling. Assalomu alaykum, hurmatli haydovchi, sizga hozir bir dolzarb muammo haqida bir savol bermoqchi edim. Mana harakatlanib kelyapsiz, kuzatib turibmiz. Yo'lning belgilanmagan qatnov qismidan harakatlanayotgan piyodalarga nima degan bo'lardingiz? Ayrim fuqarolar belgilanmagan joyda yugurib o'tish holatlari bo'lyapti. Yo'q, nima qilganda, beton to'siqlarni kesib o'tayotgan holatlarda bizlarga ancha noqulaylik holatlar keltirib chiqaradi. O'zingizga belgilangan piyoda yo'lakchasi o'tsa, bizga ham qulaylik yaratadi. Har doim piyodalar o'tish joyida kelganda hushyorlikni oshiramiz. Bunday paytda o'tilmagan piyoda belgilanmagan joylarda to'g'ri yo'lga qarab boramiz. Ular ayrim holatda yugurib o'tish holati bo'lganda bizga noqulaylik keltirib chiqaradi. Shu maslahatim shu. Piyodalar yo'lakchasida har doim o'tsa, o'zlari uchun yaxshi. Ular o'zlarining hayoti uchun ham yaxshi bo'ladi.